Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi mashg'ulotimiz mavzusi santexnika qurilmalari va jixozlari. Santexnika va qurilma jixozlariga unitaz, unvalnik, yuvinish xonasi, suv isitish vositasi, alyuminiy radiator kiradi. Hozir sizlarga vannani tushuntirib o'taman. Vannalarimiz ikki xil bo'ladi. Birinchi vannamiz chugunli vannamiz. Chugunli vannamiz nimadan tashkil topgan? Bu temirdan tashkil topgan mustahkam vannalardan bittasi. Yuzga qoplamasiga kraska emaldan sepilgan bo'ladi. Kraskani sepilishdan keyin buni silliqlash kerak bo'ladi. Silliqlaganda bu yaltiroq hosil bo'ladi. Vannani ulash uchun bizga kerak bo'ladigan sifon haqida tushuntirib o'taman. Sifonimiz har xil bo'ladi. Men hozir sizlarga oddiysini tushuntirib o'taman. Bu vannamizga tepa tomonda teshik bo'lgan joyiga qo'yiladi. Bu suv vannaga to'lgan zahoti kanalizatsiya quvurdan chiqib ketish uchun qilinadi. Sifonlarimiz yuzi vannaning tepasida rezina qoplamasi suv chiqib ketmasligi uchun qilinadi. Bu rezina qoplamasi vannani qotirish mahkamasi. Endi rezina bilan qoplanadi bu. Bu ustaligimiz tepadan kirib kelayotgan suvni o'tkazish xususiyatiga ega. Ichki quvurimizdan suv chiqib ketishda suv chiqmasligi uchun rezina qo'yiladi. Rezinalarimiz mahkamlash suv o'tkazmaslik vazifasini bajaradi. Keyingi tepa tomondagisi ham bu yerga suv to'plangan zahoti suv to'plangandan keyingi vazifasi bu yerdan hid chiqmaydi. Kanalizatsiyadan kirib kelayotgan sassiq hidni oldini olish maqsadida har bitta vannaning tagiga sifon qo'yilish kerak bo'ladi. Sifonlarimiz har xil bo'ladi. Uchki qismi ingichka bo'lish ehtimoli bo'ladi. Ingichka bo'lgan payt bizga qoplama kerak bo'ladi. Qoplamamiz rezina qoplama. Bu kanalizatsiyaga rezina yordamida buni siqib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Hozir amaliyotda men sizlarga jarayonni o'zida yig'ib ko'rsataman vannaning oldida. Vannaga sifon o'rnatish qismi. Vannaga sifonimizni metalni joyini yechib olib, bu vannani pastki qismiga qotirib olamiz. Tepa qismiga rezina qo'yilish shart emas. Buni rezinasini orqa tomoniga qo'yib, buni mahkamlab olamiz. Tepa qismimizni joylashtirib olamiz. Bu tepa qismining o'rtasiga rezina qo'yilishi shart. Rezina qo'yilmasa suv chiqib ketadi. Qo'l bilan mahkamlaymiz. Bunga kulch ishlatish shart emas. Vannamizni bu tagi qismi nima uchun qo'yiladi? Vannamizni men o'tgan marta ko'rsatib o'tganman. Bu tagi qismiga hid chiqarmaslik uchun qo'yiladigan qismiga keldik. Bu joyda suv to'planib turgani hisobiga tepaga hid chiqarmaydi. Hozir buni ham qotirib ko'rsataman. Rezinkasini qo'yib olamiz. Bu rezinka nima vazifani bajaradi? Bu suv chiqib ketishni oldini oladi. Bu rezinkamiz, bu sifonimizni eng oxirgi qismini qotirib olamiz. Mana. Mahkam itargan holda mana qo'l yordamida mahkamlaymiz.
Bu sifonimizni ekib, bukib, cho'zish imkoniyatimiz bor. Egilganda yarım metr cho'zilish imkoniyati bor mana. Buni suv chiqadigan vannamizda suv chiqadigan qismini kanalizatsiya quvuriga ulaymiz. Kanalizatsiya quvuriga joyiga borib ulaymiz. Vanna qismiga sifonni o'rnatib ham oldik. Keyingi darsda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar.